Mana şu daşdan, şu küllerden çıkan ballar gelip çimpiyon bile yaptı. Eng chekka qishloqda mana shunday ko'k maydonning qurilishi bizlar uchun hayotda katta sovg'a bo'ldi. O'tgan yili 5 tashabbus olimpiadasi 2-chi mavsum kurash bo'yicha respublika bosqichigacha borib, respublikada 3-chi o'rinni oldim. Shu 3-chi o'rinni olganim sababli mahallamga sport maydonchasi qurib berildi. Biz yoshlarga berilgan bunday imkoniyatlardan men juda ham xursandman. Prezidentimizga rahmat aytaman. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Hammamiz shu joyda har kuni kelib shug'ullanamiz. Shu pahlavon g'olib bo'lgandan keyin mahalla yoshlari, maktab o'quvchilarimiz mening oldimga kelib, biz ham qatnashaylik, ustoz, yo'l yo'riqlar bering deb kelishadi. Xursand bo'lamiz, faxrlanamiz bundan. Va ular uchun men o'z mehnatimni, o'z bilimlarimni ayamayman. Beş taşabbus olimpiada o'yinlarini taşabbus bilan chiqqan prezidentimizga katta rahmat. Mana shu dashtdan, cho'llardan chiqqan bolalar kelib chempion bo'lyapti. Bu juda katta ish. Bolalar sport bilan juda shug'ullanib, kelajakda chempion bo'lishlariga va'da qilyapti. Beş taşabbus olimpiadasining o'tgan 2022 yil 2-chi mavsumida Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lgan sportning yengil atletika turidan faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Eng chekka qishloqda mana shunday ko't maydonining qurilishi bizlar uchun hayotda katta sovg'a bo'ldi. Jahon chempionlar bo'lishga va'da beramiz.